Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'layotgan Marhamat tumanidagi 72 idum o'qituvchilari ota-onalar oldida uzr so'raganligi holati yuzasidan o'rganish, ustozlardan, ota-onalardan va mutasaddilardan tegishli tashkilotlardan holat yuzasidan o'rganish uchun 72 idumga tashrif buyurdik. Biz nima sabab uzr so'radik, nima sabab ota-onalar oldida boshimizni yedik? O'zimiz ham hayronmiz. Kechqurun direktor telefon qilib bir kun oldin so'zlaringiz aytadigan so'zlaringizni yozib yodlang, hokimiyat ishlar ekan dedi. Tuman hokimiga yoqmasa, unga bizga so'zlarni o'rgatilish kerakligini aytib o'tdi. Hokim o'rinbosari Qurboni Muxtorjon kutib oldi hamda bu yig'ilishda qanday o'tkazishimiz kerakligi haqida tavsiyalar berdi. O'qituvchini olib chiqib, uylarda oldi muzlam qilish emas. Sahnaga chiqib turasizlar, boshingizni egib turasizlar deyishdi. O'qituvchi bo'lganimdan afsuslanyapman. Meni g'ururim toptaldi, sindi. 3 yillik tahliliy tanqidiy tahlilni ko'rib berish bo'yicha topshiriq berganman, ko'rib bergan. Lekin o'qituvchilarning birortasi tuman hokimligiga chaqirilib, ularni bu yerda bunday qilasan, unday qilasan degan topshiriq bo'lmagan. Biz kechirim so'raymiz ota-onalardan degan gaplarni aytasizlar deb o'rgatishdi. Uzr so'rash bo'yicha men topshiriq bermaganman uzr so'rash bo'yicha va u yerda uzr so'ralmagan. Endi men video to'liq ko'rmadim. Shu biz aytgan tartibda shunday holatda nimani yig'ilishda o'tkazib bermasalaringiz, hozir mana mudira Aliya Abduvohidova bilan men hokimga dushman bo'lib qolamiz. Ark Block xalqaro savdo markazidan 2000 dan ziyod oziq-ovqat, elektronika, kiyim-kechak va qurilish mollari do'konlaridan birini xarid qilishga shoshiling. Marhamat tumanidagi 72-chi maktabda uzr so'rash voqeasida ishtirok etgan o'qituvchilar va ota-onalar biz bilan suhbatda bo'lib o'tgan voqealar haqida batafsil so'zlab berishdi. Hokimlik vakillari esa buni rad etdi. 4-fevral kuni o'tkazilgan yig'ilishda 300 nafardan ortiq ota-onalardan tashqari ushbu majlisda tumandagi boshqa ta'lim muassasalaridan vakillar ham bo'lgan. Ularga uzr so'rash majlisi namuna sifatida ko'rsatilib, o'zlarining maktablarida ham shunday tadbir o'tkazish topshirig'i berilgan. Aynan mana shu majlislar zalida o'qituvchilar tik turgizib qo'yib, ota-onalar oldida uzr so'rashga majbur qilingan. Majlisga tayyorgarlik ko'rish jarayonida o'qituvchilarning ta'kidlashicha tuman hokimining tashrifi ko'zda tutilgan. Biroq tuman hokimining o'rinbosari majlisda ishtirok etgan. Topshiriqni tuman hokimi berdi. Topshiriq ijrosini ta'minlash hokim o'rinbosari va xalq ta'limi bo'limi mudiri zimmasiga yuklatilgan. Ustozlarning ta'kidlashicha, ular qarshilik qilishlariga qaramasdan so'zga chiqish va ota-onalardan uzr so'rash qat'iyan talab qilingan. Hattoki ko'z yosh to'kib yig'lash kerakligi uqtirilgan. 3-fevral kuni biz direktor maktabga kelganimizda metod birlashma rahbarlari xonaga kirib, majlis o'tkazishimizni so'rab chaqirdi va majlisda shu nima ota-onalar majlis o'tkazishimiz va u yerda ota-onalardan ayblarimiz shu o'quvchilarimiz instlarga kira olmayotgani uchun, olimpiadalarda yaxshi natija ko'rsatmayotganimiz uchun kechirim so'raymiz deb aytdi bu tuman hokimiyati tomonidan bo'lgan topshiriq. Hamma maktablar o'tkazadi, birinchisini biz o'tkazamiz dedi. Shunda biz norozilik bildirdik o'qituvchilar, metod birlashma rahbarlari. Shunda nima bu hokimiyat tomonidan bo'lgan topshiriq bajarishimiz shart deb direktorimiz shunaqa dedi. Keyin tashqariga chiqib o'qituvchilarni yig'dik. O'qituvchilar majlisida o'qituvchilar norozilik bildirdi. Ko'pchiligi ota-onalar oldida bizni hurmatimiz tushib ketadi, unaqa qilmaylik iltimos desak ham quloq solishmadi. Yo'q, majburlab o'tkazasizlar dedi. 4-fevral kungi yig'ilishda biz ko'rsatilgan yo'nalish bo'yicha berilgan topshiriq bo'yicha harakatlandik hammamiz. Sahnaga chiqib turasizlar, boshingizni egib turasizlar deyishdi. Shunday holatda turdik, so'zga chiqdik. Men chiqmoqchimasdim, orqaga tashlab o'zim starilib turgan paytimda direktorim chiqing, chiqing, gapiring deb chiqardi. Mendan keyin chiqqan o'qituvchi o'zi siz chiqmaysiz deyilgan edi. Saidaxonda u qiz yo'q, men chiqib gapiraman. Haqqi yo'q o'qituvchini unaqa qilib pastga urishga deb u qiz ham chiqib gapirdi. Gapirayotganda to'xtang, gapirmang deb uni gapini to'xtatib qo'ydi. Sahnani o'zida ham hamma o'qituvchilar yig'lab unaqa demanglar deb xafa bo'lishdi. Bir kun oldin ham aytdik qilmaymiz deb. O'qituvchilar ham aytishdi, norozi bo'lishdi. Zam hokimimiz familiyasini bilmayman, Muxtor aka bo'lsa kerak. Keyin yig'ilishdan keyin bizga rahmat aytdi, kirib rahmat. Ota-onalarda nima
hissini uyg'ota oldinglar deb minnatdorchilik bildirdi bizga. Bir kun oldin rahbarimiz, direktorimiz o'sha hokim zami bilan olyapa keladi deb aytgan. Hokimni kelishini aytmagan. Men eshitmaganman masalan shaxsan. Lekin shu topshiriqda tuman hokimiyati xohlayotganligini aytgan barchamiz. Alohida ssenariy asosida tayyorgarlik ko'rilgan tadbirga bir kun oldin 3-fevral kuni repetitsiya qilish ham kelishib olingan. Ammo ayrim sabablarga ko'ra tayyorgarlik ko'rish, so'zga chiqqanlarning ma'ruzalarini tinglash majlisi o'tkazilgan kuni ertalab amalga oshirilgan. Marhamat tuman hokimi Bobur Yo'ldoshev ishtirok etish ko'zda tutilgan yig'ilishga uning o'rinbosari Muxtorjon Qurbonov va tuman xalq ta'lim bo'limi mudirasi Aliyaxon Abduvohidovlar avvaldan tayyorlangan ssenariy asosida tadbirni tashkil etishgan. Boburjon Yo'ldoshev tashabbusi bilan ota-onalar yig'ilishini tanqidiy tahlilda o'tkazish kerak. Shu tanqidiy tahlilda o'tkizsak, ota-onalar mas'uliyati oshadi. Jinde bo'lsa ham, ali ustozlar mana bizni farzandlarimizdan norozi, xafa bo'lyapti. Farzandimiz shu ustozga bo'yin egdirib beray desa bizni yutug'imiz bo'ladi degan maqsadda shunaqa tashabbus bilan chiqdi. 2-fevral kuni nimaga borganimizda, hokimiyatga borganimizda hokim o'rinbosari Qurbon Muxtorjon kutib oldi hamda bu yig'ilishda qanday o'tkazishimiz kerakligi haqida tavsiyalar berdi. Tuman hokimini xohishi shu ekan, Muxtorjon bitta narsani ta'kidladi, men yo'q demoqchi edim. To'g'risi shu yig'ilishda o'tkazmoqchiga hali o'tkizgim kelmadi. Lekin bitta gapdan keyin men shuni o'tkazib berishga rozi bo'ldim-da. Agar siz nima meni majburlab bunaqa mana kuni o'tkazib bersam bunaqa demadi, lekin mendan hozir shunaqa narsa talab qilindiki, agar shu biz aytgan tartibda shunday holatda nimani yig'ilishda o'tkazib bermasalaringiz, hozir mana mudira Aliya Abduvohidova bilan men hokimga dushman bo'lib qolamiz. Hokimni xohishini bajarmagan bo'lamiz, bizni dushman deb biladi. Degandan keyin, ha bo'pti mayli dedim. 3ta maktabda o'tkazilishi kerak edi birinchi. 3ala maktabdan 2tasi 27 maktab bilan 43 maktab shanba kuni tanlashdi. Ularni menga bozor kuniga to'g'ri keldi. Yakshanbaga to'g'ri kelganligi uchun yakshanba kuni men o'qituvchilarimni chaqirmaydi. Unda men juma kuni o'tkazib beraveraman mayli. Deb o'zim shu taklifni kiritdim. Kiritgandan keyin juma kuni shu narsa bo'lib o'tdi, yig'ilish bo'lib o'tdi. Yig'ilishda hokim o'rinbosari Muxtorjon Qurbon o'z ishtirok etdi. Mudira Aliyaxon Abduvohidov ishtirok etdi hamda manavi ma'rifat ishlar bo'yicha shuba rahbari Sardorbek Karimov ham ishtirok etdi. Bu yerda o'qituvchilarni boshini egib yoki o'qituvchilarni xo'rlab o'qituvchilarni tili bilan kechirim so'ratilmadi bu yerda. Kechirimni men so'radim. Kechirimni qanday so'radim? Men kamchiliklarni o'qigandan keyin shu kamchiliklarimiz bor bizning maktabda. Mana shu kamchiliklarga yo'l qo'yapmiz, hurmatli ota-onalar. Bizga shu kamchiliklarni agar yo'qotishda sizlar yordam bersalaring bizga, mana oldimda jamoa turibdi. O'zim ham turibman shu yerda. Mana jamoam turibdi. Jamoam bilan va'da beramiz. Biz ta'lim sifatini ko'tarib o'quvchilarni 6 sinfdan boshlab oliy ta'limga tayyorlashga va'da beraman degan mazmunda yig'ilishni o'tkazdim. Endi o'qituvchilarim haqiqatda xafa bo'lishyapti. Ashatda siz bizni tepaga chiqarmasligim to'g'risida to'g'ri, batta men ham aybdorman. Chunki ash sahnada turishmasin, pastda tursin yoki bo'lmasam tashqariga chiqib tursin desam ham bo'lardi. Lekin har doimgi ota-onalar yig'ilishimizda ham fan o'qituvchilari xohlaganlar o'zini fikrini bildirish uchun ota-onalar bilan yuzma-yuz keladi-ku. Shunaqa holat deb qabul qilibman-da men. Men buning uchun ustozlarimdan, maktab pedagog xodimlarimdan, jamoamdan ming bor uzr so'rayman, kechirim so'rayman. Ashatda ularni ashi sahnada turishib qolishlariga sababchi bo'lganim uchun. Masalan, birinchi o'rinda kamchilik deb men o'qituvchini so'zma-so'z gapirmadim o'qituvchiga. Mana o'qituvchim bunaqa kamchilik bor deganim yo'q edi. Umum, men bir kun oldin metod birlashma rahbarlarini chaqirdim. Ustozlar, umumiy biz nima kamchiliklarga yo'l qo'yapmiz? Ulardan oldim men kamchiliklarni. Ulardan olib turib, o'zim ham taklif aytdim, o'zimni taklifim ham bunaqa kamchiligimiz ham bor deb aytdim. Ular ma'qullagandan keyin shu kamchiliklarni kamchilik qilib yozdim. Birinchi kamchiligimiz o'quvchilarni baholarini oshirib qo'yishimiz. O'quvchini taltaytirib yuboryapti-da, erkalatib yuboryapti. Bahoni oshirib qo'yganimiz uchun 3ga loyiq, 2ga loyiq bolalarga o'qituvchi 5 baho qo'yapti-da fan o'qituvchisi. Yana bitta kamchiligimiz, ikkinchi kamchiligimizni aytdim. Oilalarda kitobxonlikni rivojlantira olmayapmiz. Agar oilada ota-onasi bilan birgalikda ular kitob o'qiganda edi,
bola imlo xatosiz yozar edi, nutqi ravon bo'lar edi. Kitob o'qitmayapmiz, hurmatli ota-onalar, bolalarga kitob o'qitaylik degan gaplarni gapirdim. Bitta kamchiligimiz rus tili bilan ingliz tili fani o'qituvchilarimizni repetitorlik kurslarini to'g'riklarini maktabda ochmaganligidan bolalarimiz o'quv markazlariga tashqariga o'qituvchilarga ketib qolayotganligini aytdik kamchilik deb. Bu yerda men shunaqa gapni gapirdimda, men 11 sınıf o'quvchilarimni ham familiya o'qimadim. Olgan testlarim natijasida, o'zim olgan testlarim natijasida eng yuqori ball bilan eng past ball olgan o'quvchining ismi familiyasini ham aytmadim mashinada. Ota-onalar eng yuqorisi bu, eng pasti bu bo'lsa, bizni oliy ta'limimiz qanaqa natija beradi degan shu jumlani gapirib o'tib ketdim xolos 11 sinflar to'g'risida. Ota-onalar to'g'ri deyishdi, ma'qullashdi. Endi ota-onalar bilan hamkorligimiz bor, lekin o'ta anaqa samarali emas, kuchli emasligini ham kamchilik deb topdim. Xuddi shu mana shu kamchiliklarni aytdim. Men ashatda tribunada turibman. Keyin kiradi o'qituvchilar deyishdi. Men kamchiliklarni aytib bo'lganimdan keyin ki, o'qituvchilar kirdi. O'qituvchilar kirgan paytda men hali tepada turdim. Hali zalimiz hali katta bo'lganligi uchun orqa tomonda ota-onalar ko'rmay qolmasin degan maqsadda men tepada gapiring deyishgan edi. Tepada turganim uchun meni oldimga ham o'qituvchilar tushdi, pastga ham tushdi. Endi o'qituvchilarni o'ta tikki turishlari noto'g'ri bo'ldi. Men ana shu holatda o'qituvchilar tushinglar pastga deysam, menga haligi joyda noqulay etdi. O'qituvchilar tushirib yuborishga ham anaqa bo'lmadimda, imkoniyat bo'lmadi bu paytda. Ine yig'ilish uzoq cho'zilmadi. Bir soat davom etdi xolos. 20 minut men gapirgan bo'lsam, 20 minutdan ko'p ota-onalar muzokarasi bo'ldi. Biroq tadbir davomida o'qituvchilarning boshi egib turganini hazm qila olmagan ota-onalar va o'qituvchilarning o'zlaridan e'tirozlar bo'lgan. Vaholanki ustozlarimiz bizning farzandlarimizga yozishdi, chizishdi, yurishdi, farosatni o'rgatayotgan ustozlarimiz sahnada aybdorlarga o'xshab turishdi, mana shunday qilib bo'ynini egib. Ularda aybi sahnada turib bo'yinni mashina egib turishini sababi biz farzandlarimizga bu narsa oqni qorani, sariqni qizilni o'rgatgan emasda endi. Men shu yig'ilishda ham aytdim, biz o'rnimiz almashish kerak edi hozir. Ustozlar pastda o'tirib, biz tepaga chiqib, sahnada biz boshimiz mashina qilib egib turishimiz kerak edi o'zi aslida. Chunki farzandlarimizni ustozlarimizni oldiga yetarlik holatda olib borib, ustoz mana shu sizga tayyor holat, biz iloji boricha oilada nazoratini qilyapmiz. Buyog'i bilimni berib, biz uchun tayyorlab bering, ish bizning vazifamiz edi. Ustozlarimiz aytish kerak edi, nimaga sizlar farzandlaringizni bizi oldimizga tayyorlab jo'natmayapsizlar deb bizga dakki beradigan payt edi shu payt. Tadbir qariyb 2 soatdan ortiq davom etgan. O'qituvchilar esa 1 soat davomida tik oyoqda boshini egib turishga majbur bo'lishgan. Men ona tili fani o'qituvchisi bo'lganim uchun siz yaxshiroq gapirasiz. Siz gapiring deyishdi. Men aybni bo'ynimga olmayman. Men unaqa gap gapirmayman desam, farzandim shu yerda o'qiganligi uchun ota-ona sifatida siz so'zga chiqasiz deyishdi. Payshanba kuni, ya'ni 3 fevral kuni kechki paytroqlarda to'rlar chamasi maktabimiz direktori qo'ng'iroq qilib, tuman hokimligiga borishligimizni aytdi. Nimaga deb so'raganimda, tuman hokimi bizning ma'ruzalarimizni eshitib ko'rmoqchi. Agar mumkin bo'lsa, yoqmasa, agar tuman hokimiga yoqmasa, unga bizga so'zlarni o'rgatish kerakligini aytib o'tdi. Men bo'lmasa men gapirmayman. Muqaddam opa, men bormayman. Nechida boramiz desam, 10mi, 11mi, ularning yig'ilishi nechida tugasa, men mashinada boraman, sizni olib ketaman dedi. Men rozi bo'lmadim. Shunday qilib 4-chi kuni biz hamma ota-onalarni yig'dik. Boshlanish jarayonining oldidan o'qituvchilarga hamma imonetga terilib turish dedi. Ko'proq boshlang'ich sinf o'qituvchilari ekan, sababi yuqori sinf o'qituvchilariga ishlar biriktirilgan edi. O'qituvching yo'q, hamma kontingentingni to'plab qo'ymabsan deb bizni maktab rahbariyatimizga qattiq deb yomon so'zlarni gapirdi. İşte biz hammamiz yig'ladik, butun zal yig'ladi o'sha holatda. Aynan mana shu hamma o'qituvchilarimiz sindida, ayniqsa yosh o'qituvchilar. O'qituvchi bo'lganimdan afsuslanyapman, meni g'ururim toptaldi, sindi deb yig'lab gapirishdi, rosa xafa bo'lishdi. Yig'ilishdan keyin tuman hokimining yordamchisi Muxtor Qurbonov kirib, yig'ilish yaxshi o'tdi. Mana ota-onalarni qanaqaligini sizlar ko'rsatib qo'ydinglar.
zo'r o'tdi, rahmat degan gaplarni aytdi Ali opa kirmadi ham hattoki. Holat yuzasidan tuman hokim va uning o'rinbosari uzr so'rash bo'yicha topshiriq bo'lmaganligini va bu tadbirdan ko'zlangan maqsad ustozlar va ota-onalar hamkorligini kuchaytirish ekanligiga urg'u berishdan nariga o'tishmadi. Tuman hokimining ta'kidlashicha ushbu yig'ilishlar yana davom etadi. 3 yillik tahlilni murojaati mana yig'ilish o'tkazyapmiz, qanday endi mana chiqyapti, o'qituvchi direktorlar bilan gaplashyapmiz, majlisda gaplashyapmizda, mana yangilik qilishimiz kerak. Tashabbus prezidentimiz tomonidan aytildi. Xo'p, endi keyingi mana bu yig'ilishdan keyin har bir hokim, har bir rahbar o'zi tashabbus bilan chiqishi kerak. Mana shu tashabbus bo'ldi. Qanday qilamiz? Nima yangilik qilamiz? Marhamat tumanida. Marhamat tumanida asha nimaga o'qituvchilar bilan, direktorlar bilan gaplashganda nima qilamiz? Ota-onalar bilan gaplashaylik. 3-ta 4-ta takliflar bo'lgan bu yerda. Hamma taklif so'ralgan. Mana shuning ichida mana shu ota-onalar bilan murojaat qilish bo'yicha topshiriq berdi. Topshiriq emas, bu kelishuv bu. Men rahbar sifatida maktabni direktorlarini uni hamma narsasi prezidentimiz aytgan hojatxonasi, partasi, stoli hamma ochiq oydin suhbat qilganmiz va mana shunda shu narsaga kelishgan. O'qituvchilarni uzr so'ratish hech qanday unaqa masalada gap so'z bo'lmagan, uzr so'rashi bo'yicha va ularni uzr so'ratib marhamat tumani hokimi sifatida men ijtimoiy tarmoqda yoki qayerdadir PR qilishga meni hech qanday xohishim yo'q. Ushbu keng muhokamalarga sabab bo'lgan majlis ortida kim aybdor bo'ladi-yu, kim suvdan quruq chiqadi? Kuzatamiz. O'zingizni qiziqtirgan mavzudagi yangilik va intervyularni o'tkazib yubormaslik uchun kunuzning Telegram kanalini kuzatib boring.